son zaman sizlarga ro'mollarimni qanaq qilib o'rnatganlarimni ko'rsatib beraman. Atlas mamlaka o'rganganlar ichidan mamlaka shakkora shart emas, mana hozir bo'yin ko'rinib qolmasin deb, biz nega chiqib tushishdi? Shakkora bo'ldim, qaydam. Mamlaka oddiy atlas ro'mollar. Mana shu uchburchak bo'lishadi, faqat mana ichidagi uchini sal o'rtaroq qilib qo'yasizlar. Undan kelgandan keyin mamlaka joyini undan qayrasizlar. Shtobi sizlarga bu shapka bo'lsin. Chunki o'tgan kuni bo'ynim ochilib qolgan ekan, ko'pchilik to'g'ri noto'g'ri ro'mol o'rab olgan ekan. Ko'rdingizmi? Abnatoni ro'molda rosa bilinadi shu narsa. Endi mana bu yoq tarafini tashlasizlar. Bir tarafini mi? Orqasini ikkita qolisi. Mana tarafda mana bu tarafda yana bitta yana qolisi. Mana mana shuni o'rib olganlarimni hozir yoqda shu ko'raman. Mana bu ro'moldan ham mamlaka tayyor ro'moldan ham sizga hozir tushuntirib beraman qanaqa o'rab o'tganimni. Ichiga mamlaka shapka topish qiyin bir xil qilib. Aslida oddiy ro'molni o'zidan shapka yasab olish oson. Ko'rdingizmi? Juda chiroyli bo'ladi. Kim o'zini mamlaka qilib tekis qilib o'rgangandan ko'ra chiroyliroq turadi. Kommentariyada fikrlaringizni kutaman. Agar yoqqan bo'lsa, bu ro'molimni ham qanaqa qilib o'rganimni ko'rsatib beraman.